Polis mazor shartdagi afg'on turk kilisalariga bostirib kirishgan. Polis ham bolalar va ham qizlar yotoqxonasiga kirib, ularning tomlarini tintov qilgan. O'quvchilar tun yarimidagi bu kabi to'satdan bostirib kirilganidan qattiq qo'rquvga tushganlar, ayniqsa qizlar. Soat 3 ga litsey nasonimizga hamla qiladi. O'rgam ayni shakl devor ustidan oshib tushadilar va o'rga shogirdlarimiz bor edi va ustoday o'nosimiz bor edi. Ular bu masaladan vahshatda bo'ladilar. Ba'zi ustodlarga ko'ra, polisning bostirib kirishiga to'sqinlik qilgan litsey qo'riqchilaridan biri jarohat olib shifoxonaga yotqizilgan. Polis 50 ga yaqin maktab xodimlarini ushlab ketgan va maktab yopilgan. Qo'lga olinganlardan 7 tasi turk vatandoshi bo'lgan. Hozirga qadar maktab darvozalari yopib qo'yilgan va hech kimga kirishga ruxsat berilmayapti. Hodisa ortidan shogirdlar ba'zi oilalari kelib maktab oldida yig'ilishgan. Rasmiylar hodisa haqida nima deyishmoqda va polisning afg'on turk maktabiga kirishi ilk bor yuz bermayapti, shundaymi? Balx hokimi so'zchisi polis markaziy hukumatning buyrug'i bilan amal qilgan deb aytmoqda. Unga ko'ra, polisning maktabga kirishga to'sqinlik qilgan shaxslargina qo'lga olingan va tekshiruvdan so'ng ozod etiladi. Viloyat hokimligi bayonotida polis maktab o'quvchilari va ma'lumlarga nisbatan kuch ishlatmaganligi aytilgan. Bundan bir yil oldin ham Balx polisi bu maktabni yopib qo'ygandi. Turkiya Afg'oniston Ma'rif vazirligi bilan kelishuv asosida bu maktablar nazoratni o'z qo'liga olmoqchi ekanligi aytiladi. Turkiya bu maktablar hukumatga muxolif Fatullah Gulen ta'siri ostida ekanligini aytib kelmoqda. Ayni vaqtda Herotdagi afg'on turk maktabining qizlar bo'limi ham bugun ertalab polis tomonidan yopib qo'yilgan. Herotdagi xabarnomamizga ko'ra, bu maktabning o'g'il bolalar bo'limi nazorati 2 oy avval Ma'rif vazirligi tasarrufiga o'tkazilgandi. Ota-onalar bugun namoyish o'tkazmoqchi bo'lishgan, ulardan 5 kishi qo'lga olingan. Mazor Sharifdagi afg'on turk maktabi o'quvchilaridan birining otasi esa hodisa haqida shunday munosabat bildirdi. Hammasi yig'lab charillashib, onajon, otajon deb baqirib chaqirdilar. Va mutasaffona desangiz, u kecha 2:30 bajam menga zang urdi, ambulans kerak deb. Men Sayatomaga zang urdim, ambulans yuboringlar, 2-3 qizlardan zuf qilgan ekan. Kumetay yo'lidan shogirdon biz. Bizlar buri kelib, biz shu haqimizdan davlatga shu sesimizni eshittirsak, bas, shuncha beqonunlik bas, shuncha qonunni ustiga yurimiz bas. Bundan sonra aqqal Afg'oniston uchun o'ylamaysizlar, avlodlaringiz uchun o'ylamaysizlar. Ijoza beringlarki, bizni avlodlarimiz shu yerlarga o'qisin. Muxolifin musallab shaharlarda og'ziga kelgan. Hamma joyga maktablar vayron bo'lgan. Maktablar barbod. O'qimoq uchun fursat yo'q. Bir yagona fursatki bizlarni farzandlarimiz, bizlarni avlodlarimiz o'qimoq uchun shu maktablarga fursat bo'ladi va davlat ham xohlamaydi, shu maktablardan bizlarni yuzimizdan oladi.